Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Farhod Tuz kanalining ashaddiy obunachilari, Arashan bo'g'oz ishqibozlari. Juda ko'p obunachilarimiz minaqangi elitni variantidan zo'ridan, eng asosiysiki qimmat baho qo'chqor qo'shilgan bo'g'oz soliqlaridan so'ragandi. Farhodjon 2 donadan bo'lsa ham olaylik. Xonadan tushgan bolasi ham 200 dollarlik bo'lib tushsin deydiganlarga maxsus. Ko'rib turganingizdek do'stlar, mana shu qo'ramizga Zoir polvon do'stimiz o'zlari Qirg'izistondan chiqib, o'zlariga yoqqanini terib tushadilar. Bormisiz? Sog'-salomat kelib oldingizmi? Ha, rahmat aka. Do'stlar, bilasizlar, Zoir polvon o'zi Qirg'izistonga chiqsa, mana shundaqangi elitni variantidan, gigantlardan o'zlari terib tushadi. Nechta olib tushdingiz bu safar? 150 ta. 150 bosh. O'tgan safar siz yo'q, Zuhriddin bilan bosh rolda o'zimiz narxlarda aqa-baqa qilib tushirib oldik. Bugun ham xudo xolasa narxlarni yo'lda qilib arzon qilib berasiz-a? Narx arzon aka, bu safar o'ta olibtalari keldi aka, liniyali tozalari keldi. Tanjoningiz sog' bo'lsin. Zuhriddin, siz aytdingizmi, mana otasini qanaqa qo'chqor qo'shilgan dedingiz, nechta pul bermagan dedingiz? Arashan sog'liq bo'lsin-a bular Farhod aka. Mashalloh. Bu qaraylar. O'zani machonga ham o'xshab ketyapti. Machenskiy soliq, toza machenskiy. Do'stlar, qaranglar. Qo'ydik. Qo'ydik. Tekchon bor. 85 plus. 85 plus. Chunki arashanning garbanozlari bunaqa bo'lmaydi-da. Bunaqa bo'lmaydi, aka. Arashanning garbanozlari bunaqa bo'lmaydi, do'stlar. Men adashibman. Arashanlardan ikkinchi partiyada chiqaramiz, ko'rishamiz. Machonskiy zotidan, do'stlar, machonskiy. Jo, arashanlardan ham kelgan, ha? Arashandan ham kelgan, aka. Gap yo'q. Xudo xolasa do'stlar, machenskiy zot so'raganlarga mana machenskiy zotdan ham keldi. Tonlari arashanga o'xshab ketadi. Ayoq qo'lining uzunligidan do'stlar machenskiyga o'xshamadi. Chunki machenskiy zotni Zoirni bilasiz, arashanga qaraganda bo'y pastroq bo'ladi. Mana qizlar aka, bularda ayoq qo'li uzun ekan. Garbanozidan o'sha machenskiy zotga totdi. Buni qizlar ekan varianti mana. Tulovdan 90. Mana tulovdan chiqib bo'lgan aka. Maşallah. Endi yungi ham o'smaydi-da. Xuddi shunda qoladi. 80. Mana. Bu 90 bordir. 90. O'tirib olyapti bu savol qayoqiga do'stlar. Soni nechta bular, Zoirbek? 22 ta aka bu. Soni 22 dona. Soni 22 dona. Bitta qo'chqoridan ham olib kelganman, uni oxirida ko'rsataman. 22 dona. Nechinchi qoringa bo'g'oz bular, Zoirbek? Ikkinchi qoringa aka, 3 yashar, 4 yashar qo'ylar, hammasi. Ikkinchi qorin ham 3-chi qoringa bo'g'oz. Yani yo, uchinchi qorini yo'q. Yo'q, ha? Yo'q, bitta ham yo'q kechada. Mashalloh. 2 ta 4 tish ekan, nomasam? 3 yashar, 4 yashar. Ikkinchi qoringa hisoblashaversin. Asosiy ikkinchi. Yema ochmog'i ham yo'q, o'tdi. Ham yo'qiga garantiya, sinovdan o'tdi aka. Mashalloh, tonlarni ham. Qachon keldi Zoirbek? Kecha kelgan aka. Qirg'izistonni qayerdan olib keldingiz? Bu Qirg'izistondan Talasdan o'tdi. Tojikistondan o'tib, Talasga tushib, Talasdan baqa keldi. Qo'llayman. Nech pul deymiz endi buni? Aka 4.5 na qilamiz. 4 million 200 mingdan. 4 million 200 ming so'mlar, hammasini bir joyga olgan. 22 tani oldim desa, aka, mana. Bir pachka o'zi. O'tadigan xonalari bormi, Zoirbek? Bor, aka. Qancha o'tib berasiz? O'sha xonasi 200 mingdan o'tib beraman. 4 million dan, aka. 4 million pastda bitishamizmi hammasini olganga? 22 tane olganga 3 million 900 mingdan. 3 million 900 mingdan. 4 milliondan emas, 3 million 900 mingdan. Hammasini olsa. 22 tane olganga. Dastlabki sizning bo'yningizda. Mening bo'ynimda. Joningiz sog' bo'lsin. Endi anaqachi Zoirbek, ota nima deydi? 4 ta olaman, 3 ta olaman, 2 ta olaman deydiganlar bor. Yo'masam o'rtasiga tayoq tashab 22 ta qo'y aka mana. Hali nima deydi? Ko'p kommentariyda ham nimada ham aytishyaptiki, tanlab olishini aytmayapti unda bunda. Shunday kelib 10 tasini tanlab olsin, 4 million 100 mingdan tanlab olsin. Yoqqanini ushlab olsin 10 tasini. 4 million 100 mingdan. 10 ta o'zim chiqarib beraman aka, 3 million 700 mingdan chiqarib beraman. Joningiz sog' bo'lsin. Kam 200 mingdan aka, 200 mingdan maqa 10 tasiga. Barakasini bersin. Do'stlar, xudo xolasa yemoq, ichmoqiga garantiyalari bor. Bemalol garantiyasini uyga borgandan keyin sinab olasizlar. To'g'rimi Zoirbek? Behijolat aka, qo'ylar xudo xolasa to'ydirib olsa bo'ldi. Atopat variantlarda. O'ta xo'r ekan qo'ylar. Yem ulguti bo'lmayapti. Umringiz uzoq bo'lsin. Barakasini bersin. Zoirbek, bundan keyingilarga qanaqalarni yashirib qo'ydingiz? Arashan chiqadi aka bundan keyin. Arashalar. O'shalarni ham ko'rishadi hozir aka. Gap yo'q. Sizlar mana endi keyingi partiyamizga arashan variantlaridan ko'rsatamiz. Oldi tug'ishdan boshlabdi Zoirbek. Bitta bolaligi bosh qorasi aka. Oldi tug'ishdan boshlabdi jonivorlar.
Endi dostlar bunu belini yo'g'onligiga ahamiyat berib qo'yinglar, muqoringlar. Hammasini beli yo'g'on ekan jonivor. Aytadi-ku, Xudo xolasa bolasini beradigan bo'lsa, bolasi o'zi 200 dollar bo'lib tushadiganlardan inshaalloh zo'r bola bersin. Qo'chqorni qanaqasi qo'shilgan ekan? Aka, qo'chqorni udara qo'shilgan. Qo'chqorni zo'r qo'shilgan, ha? Foto udara qo'shilgan. Mana, 1-2 haftada tug'adi Xudo xolasa. Yelini naqdi, yelini. Oldiyibdi sement ali bolasini qo'ssa ham bo'lar ekan, yelinmaya mana shunday o'lib ketdi jonivor. Bolani ham zo'r boqadi Xudo xolasa, aka. Bu 20 ta, aka. Soni 20 dona. 10 tadan 2 ta o'rtaq kelib shuni bo'lishib olib ketsa ham bo'laveradi. Xolasa biroq buni ochsa. Xudo xolasa. Bular Bishkekdan kelgan variantda. Bular Bishkekdan kelgan variant. Bular Bishkekdan kelgan variant. Metr olingda. Yo'q, yerga qo'yyapmiz. Do'stlar, mana 85 plus salkam 90. Salkam 90. Bu qaraylar. Nechinchi qoringa bo'g'oz deding? Bular ikkinchi qoringa bo'g'oz. Ikkinchi to'rtish. Ha. U 3 ta, 4 ta, 3-chi qoringa bor ekan. Rasa bo'lsa 4 ta, bo'lmasa 3 ta. Bu qaraylar. Yo'g'onligini qarang. Bular naqd bo'g'oz variantlaridan ekan, ha? Naqd bo'g'oz ekan hammasi. Naqd bo'g'ozlardan ekan jonivor. Mashalloh. Mana shu jigarim o'ziga yoqqanini terib chiqib Qirg'izistonga, o'sha Qirg'izistonda akalarimizni qo'lini ushlab barakasini qilib tushadilar. Zoirbi, bir dona qorasidan bor ekan. Qo'ying, hammasi bor ekan. Qorasi, bolasi ham qashqa, enasi ham qashqa. Sekin ketdi mana. Endi bularni qanaqa narxda qilib berasiz endi? Endi narxi arzon ekan. Bola zo'r tushgan. Dumbasini ham ko'ringlar, bolani. Jonivorni. Qurollarini qarang. O'ta mehribon ekan-a, enasi ham. 5 qashqa bo'lardi, shu bitta oyog'ida qorasi bo'lganda. Qo'chqorni zo'ri qo'shilganda aka qarang. Bolasi ham qo'chqor bu. Endi bular necha pul qilib berasiz? 20 tasini bir joyga olaman. Zoirbek, yoqdi qo'ylaring menga. Baquvat ekan, iligi butun ekan. O'zim yoqqan qo'y ekan desa necha puldan berasiz sog'lom? 4 milliondan qilib beraman. 4 milliondan? Qancha xayri bor? Borgan sari narxlar tushiraman dizu. 100 dan kami bor. 3 million 900. Yana qancha o'tib berasiz? Nariga ham 3 million 900 dan qo'ydingiz. Bo'ldi, 3 million 800 mingdan. Dastlabki kimi bo'ldi? Mani bo'yni. Tanlab olsa qanaqa bo'ladi? Tanlab olsa holatiga qarab kelishamiz. O'rtasidan tayoq tashlab olsa. O'sha 3 million 800. O'ptim, narxga ketaveradi. Qo'shilmaydi, o'rtadan shunday bo'lib olsa qo'shilmaydi. Tanlab olsa qo'shiladi. Lekin telefon qilsa xayri bor, Zoirbek. 20 dan oldim desa 3 million 800 mingdan yana xayrini qilib beraman. Dadil o'tib berasiz. Xayrini qilib beraman, aka. Do'stlar, o'ptim hammasini olganga. O'tib beradi, lekin ichida bunaqangi kattalari bor. O'shini hisobi bor, ketayotgan ikkita kattasi bor. Bunaqalarga qo'shiladi. Optim narxda olsangiz, o'sha kichkinalarning pulida 5 ta kichigini olaman, pulim kam desa 3,5 milliondan chiqarib beraman. 3 million 500 ming. 3 million 500 mingdan chiqarib beraman. Jon sog'. 5 ta chiqarib beraman. Do'stlar, o'sha Qirg'izistonda eng oldi qo'ylarini boqaman, arashanlarni deydiganlarga mana shularni tavsiya qilamiz. O'zlaringiz holatini ham ko'ryapsizlar. O'ta katta narsalar. Boqim maza qiladigan variantlaringizdan mana shular bo'ladi. Yemoq, ichmoqga doim aytamiz, uylariga borgandan keyin, qoralariga qamalgandan keyin bir hafta sinovni berasiz. Sog'lomligiga biz garantiya qo'ydik. Joni sog' bo'lsin jigarim. Umringiz uzoq bo'lsin. Endi bundan keyingisiga qanaqalardan bor? O'ta velikani bor, noyobini bor. Bundan kattasi bormi? O'shim kattasi bor. Gap yo'q, qoyili. O'zimizda do'stlar, mana shunaqangi katta jasadli qo'ylarni, nasldor qo'ylarni olib kelib sotayotgan shularga ham rahmat deb qo'yishimiz kerak. O'zimizda ham do'stlar shunaqasi ko'paysin. Mana do'stlar, 2 yil, 3 yildan beri kiryapti. O'zimizda ham bilayotgan bo'lsalaringiz, xisor zotini bo'ylari cho'zilib, soyalari yo'g'onlashib, shu zot yangilanib boryapti Zoirbek. Bu zotiga ham go'shiga ham to'g'ri keladigan qo'y. Umri 100 dan bo'lsa. Kam. Qimmat tushmaydi bu qo'y. Barakasini bersin. 65 ming, 75 ming emas, zot ekanda aka. Umri 100 dan bo'lsa, Zoirbek, kammi. Bularni qamat bo'lmasa keyingi partiyasini olib chiqaveramiz. Do'stlar, o'zi bilasizlarmi, undaqangi zo'r qo'ylarda soni ko'p bo'lmaydi. 3 dona ekan xolos, kilosi 100 kilo atrofida. Metrni beringda Zoirbek. Ushang. Ushanglar cho'n, cho'n ushanglar. Hech sekin. Bo'lib ketgan. Bel. Ay jonivor. Oldi to'shini ham ko'ringlar jonivordi. Mashalloh do'stlar, yerga qo'yildi, o'lchanyapti. Salkam 90. Qarang. 4 tish aka. Yemni qo'yib ketibdi. Rasa yemagan ekan. 4 tish qo'y, ha. Rasa yemagan qo'y ekan. Oldi to'shini ko'rsataylik, muqarrablar aka. Oldi to'shini ko'ringlar. Muqarrablar. Uzunini ham taqa. Yenini qarang, qo'ydi. Muqarrablar.
Dostlar 90 pilu salkan 95 çıkı yaptı. Kvadrat dağılısı. Dostlar bunu karıyorlar. Bir kıl ölçen yanımızı. Kaili 40 salkan. Maşallah. Bu karıyorlar. 300 tane halas. Koy var ya. Koy var ya. Kıyna meyla. Koy var ya. Yürü onu görsat eyle. Bunu karıyorlar hakeler. 100 kilo ile etrafındaki sağlıklarımız. Ha kökem otak atta koyar. İlgini hem görüyorlar canım var. Hemen ilgi bak var. 3 tane halas. 3 tane halas bunusudan. O şey zoruna bakalımız. İçinde en zoru, en bakuvatı dediğin gibi. Koç kardayım daha bana verirdi yani. İyi kettin. Evet canım varlar. Bu kadar ile ot geçiyor. 1 metre canı. Neyse aslında ot geçiyor. Zahir Bey. Hadi öyle. Bula ne çıplıkı bilersin mi? Narxi arzon aka. Qanchaga berasiz mana bu gigantlarni? 6 milliondan qo'yaylikmi? Ha? 6 milliondan deylikmi aka? Yo'q, yo'q, unaqa deman endi. Jonavar. Kelishtirib aytaman endi bir obunachimiz olib boqamiz. Aka 3000 olgan odamga 5.5 dan qo'yaman. Qancha xayriq berasiz? Bo'ldi, xayrini qilib o'tib beraman. Telefonni olsammi, momoda aka? Hali nima deydi? Monusini tanlab olib aka 5.5 beramansa to'g'ri kelmaydi aka. 3 million olsa 5.5 milliondan xayrli. 5.5 milliondan o'tib beraman. Dada. Chiroyli qilib xursand qilib beraman. Do'stlar 5.5 million so'mdan xayri bor, o'tib beraman deyaptilar. O'zimni kilosiga ham tushadigan bo'lsangiz do'stlar, ekovi 90 kilo tevasdi. Hali 100 kilo unday emas-u, 90 kiloni tevasdi aka. Barakasini bersin. Hammaga nasib qilsin do'stlar. Lekin 1 metrlik duvolni mensimayapti-yu, muqarrilar. 1 metrlik duvolni mensimayapti. Shunday irg'i o'tib ketyapti 1 metrlik duvolni. Endi bu tomonimizda Zuhriddin ukamizni qo'ch qoldi. Yagona bu aka, jupi ham yo'q, yagona. Orqa oyog'ining kengligi, dumbag'i razrezlari. Bu dumbaga borib bitta shaytonini ham olib kelaversin billa aka. Shaytonga ham qo'yib beraveraman. Joningiz sog' bo'lsin, tekkiz mana. 90 plus. Yoshi qanaqa ekan buni? Necha yoshdasiz? 2 tish. Endi to'ldirdi. Do'stlar, 2 tishga o'tibdi mana. Maşallah, ol toşları yem canavar. Toşlarını toplayın. Koy, koy. Zahir Bey, nesbuku belasıydın, bantiliydi. Narha, bilmedim ben de ki. Zuhru da? Uzları bilerler. Nesbuku belas. Peki, miyim bas, 700 kıveramız. Kılıçtırı vaytin, o gün ondan mazakalı dua kılıp baksın. Evet, Zuhru da. Canı sağ olsun. Zuhru da ki. Koylarım var mı? 4 milyonlu koylarını. 3 milyon 700 binden çıkarışken eke. Otuban beremende. 3'te adam hap koydu mu? Hı. Belakasını bilirsin. 3'te adam hap koydu da. Koylar nağını çürürümüz, çürürümüz, çürür işte. Aka telefon kolasından 600 dolar ye beremem. Anlamam. 100 dolar otu beremem. Anlaştaki birbirini koyunu şu arzalara koyarsa şu böyle. Canı sağ olsun. 600 dolar ye ışkı bazı ye beremem. 600 dolar ye beremsiz. Koy o Ali ne dedi? 20 metre sağlığım var uzunluğunda koç kar bulsan dediğin onu tavsiye kılıyorum. Yok 600 dolar ye hakikatte iki tane koç karı verirdi. Hakikatte biz uzunluğundan tan olalımız bunlar sen. O koydu suyuncusu yemel meşteriyim ben bu koydu. Bu koydan hem var uzunluğunda. Kereye basın. Doğru. Lekin bu koydu ışkı bazı, hakikaten zor kılıp bakamayın dediğin adam ya benim. Canavar yanında 2 çift olur ya. Başına takı var ki, tuttuğuna nasıl etti? Canı sağ olsun. Koy var, koy var, bir de yürüğünü gör. Koy var oraya. Ketti bana. Yürüğünü gör ile canavar dostlar. Sağlam ligi, sağlam. Daha halese, ilk sağlık da aldı da küçükün okları yaptı. Mungari koç kar küçükün okları yaptı, sağlık da aldı. Göstereyim ben sana. Lekin iki tiş. Nergiler tört tiş. Ha. Eğer tört tişi bölünüyor musun olsa koç kalan bu sorudan. Bir metreden kendim olmayı. Ancak cesaret top gitar. Berekasını bilirsin. Bundan kengisi alakası var? Şu da araşan kozumuzdan var. Kozu. Ha. Uşun ne yapacağımız ha? Dostlar kozu sonra gelirler ki iki tane sargıdan bir tane köküden. Köküge ahamet yeri koyuyorlar. Canı var dostlar. Gel bana sonra gel. Mukareyle. Tumşuk acayip peken mi abi ne? Mukareyle. Canı var. Koy var. Koy var. Kıyna mı? O koydu şap ki gitti. Ahu köz sonra gelirlerdi dostlar. Ahu közüden. Ah tumşuklardan. Hayır. Ne aylık Zahir Bey? Bu aşı 8-9 aylık. 8 ay 9 aylık. Kuzuyam sakra otuk yaptım. He? Koy, koy var mı? Canı var. 3 tane. 3 tane atıyorum. Mukaleler dostlar. 3 tane. Zahir Bey. Kırkstan katlanıp geldiniz? Bişkek. Bişkek'den geldi. Üç tane halas. Ne demek yok? Üç tane. Urukka.
Bular sog'liq aka ne? Sog'liq aka uchovi. Men Qo'chqor deyapman bular. Uchovi ham sog'liq aka. Jonivor e. Uchovi ham sog'liqcha. Bu o'zi 6 ta edi aka. 3 tasi haqida o'tgan safar mashinasi ham qolib ketdi-da bu. 3 tasini o'tgan safar olib kelib sotishdi. Ha. O'shalar. Bitta kashdan 2 ta sariq. Qaranglar, bu ko'k. 2 ta sariq, 1 dona ko'k. Necha pulga berasiz buni? Kim ular 800 mingdan aka 3 o'n olgan. 2 million 700 dan. Aga-aga-bas. O'tgan safar kichkinalarni kim? Barakasini bersin. O'tgan safarda men 2 million 700 dan berasiz, dastavchasi ham qilib berasiz. Joni sog'. Birinchi bolasini o'zim uyimda tug'adi. O'zim olaman. O'tgan safargini ham aka o'zim kelib Toshkentga berdim aka. Kamda tog'aga. O'zlaringizga yoqqan qo'chqorni qo'shib olsalaringiz bo'laveradi jonivorlarga. O'ta go'zal narsalar. Zohirbek, barakasini bersin-a. Baholasa aka. 2700 dan ketdi. 2700 mingdan aka. Gap yo'q. Qiziqqan ishqibozga berasiz, dastavchasini ham qilib berasiz. Qilib beramiz aka. Muqarrilarda yaqinroq ko'rsatinglar, tumshug'ini ko'ringlar-da jonivorni. O'ta bo'laycha narsalar aka. Lekin bitta narsa kerak. Yem ko'rmagan, yaylovda yurgan, agar yem ko'radigan bo'lsa, o'ta katta narsa bo'lib ketadi, jonivor. Endi bundan keyingisiga qanaqalari bor? Qo'chqorlar bor. O'shalab chiqamiz-a. Sizlar mana endi videomizni so'ngida 2 tish qo'chqor boqaman deydiganlarga 2 tish qo'chqorlarimizdan. Mana qaranglar, dumma razrezlari, to'g'ri. Hali aytgan qo'yim mash qo'y Farhod aka. Qaysi aytganingiz? Majollar sherigi qo'chqor dedim-ku, bitta. Ha. Mash qo'y aka. O'ta go'zallik, qoyil, to'ni ham chiroyli. Mana qaranglar, do'stlar, hisonini bu qo'zimi yo'q. Bu bitta qo'zisi bor. Bir dona qo'zi. Bulari buzgan aka. Kilolar necha kilo atrofida, Zohirbek? Kilosi bilmadim ama hali tortib ko'rganimiz yo'q ama aka. Qo'li olma ko'pda qo'y. O'ta baquvvat qo'ylar aka. O'zi Qirg'izistondan nechta qotib kelgan? 2 tish o'pdi do'stlar. 2 tish qo'chqorimiz. 90 kiloga beramizmi, 90-80 kiloga? Ha, bemalol keladi bular. 90 kilo plus minusida do'stlar. 1 2 3 4 5 6 7 donami? 7 dona aka. 7 dona. Rosa yemlaydiganlar ham ehsonga so'yaman desalaringiz bemalol. Xohlaganingiz batta ehsonni bemalol o'tkazadiganlardan. Zohirbek, yemoq ochmoq kafolati bor. Garantiya. Qirg'iziston Talasdiki. Talas. Qirg'izistonni Talasdan keyin qo'chqorlar. Qo'yib yuboring quruni. Kech pul qo'yamiz endi bularni. Aga 4 million 600 mingdan 7 10 olganga xayrini qilib beraman. 4 million? Ha. 600 mingdan xayrini qilib beraman. Xayri ham bor. Qancha xayri bor Zohirbek? Bo'ldi, telefon qilishaversin, o'tib beraman aka. Qancha o'tib berasiz? 4,5 milliondan aka dastavkasini qilib beraman. 4 million 500 dan yana dastavkasini qilib beraman. Dastavka hamma yo'q ichida aka. Mashalloh do'stlar. 4 million 500. 7 dona o'zi aka. Soni 7 dona dastavkasini ham qilib beraman. Telefon qilsa yana xayri ham bor, o'tadigan joyi ham bor. 7 dona olaman, so'z o'tib beraman gapni. Kamman men, umri uzoq bo'lsin. Do'stlar, lekin optimga baho aytilyapti. Tanlab olganga kattasini tanlasangiz qo'shiladi, kichkinasini tanlasangiz ayriladi. O'sh xonasini ham inobatga olib qo'yasizlar. Chunki hozir mana 4 million 500 mingdan qo'ydingmi deb turib kelib 2 dona zo'rdan tanlab oladigan bo'lsalaringiz bermaydi u narxga. Chunki kattasi kattalik qiladi. Zohirbek, kelishsa, ustida kurishsa, yana qo'lingizni siqsa, hammasining xayri bor aka bizda. Xayri bor, o'tadigan joyi bor. Kelib dadil qo'l siqib baraka qilishaveradi. Hammasini xursand qilib jo'natamiz. Kamini. Do'stlar, manzilni eslatib qo'yamiz. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Toshloq tumani, Devo Tekstil oldida. Kelaverasizlar.